ba'zida alloh taolo sinov qilib musulmonlarga sinov imtihon qilib dushmanlarini kuchli quvvatli qilib qo'yadi shunda iymoni zaif kishilar olloh bormi boradi. zulmni ko'rganda adolatsizlikni ko'rganda Alloh bormi deb boradi. Alloh bor birodalar. Alloh ko'rib turibdi Alloh taolo eshitib turibdi alloh taolo Allah shu narsalarni xohlayapti chunki bandalar Allohning nusratiga loyiq emas endi alloh taolo ba'zida shunday bir o'zining oyat mo'jizalarini ko'rsatadi kofirlar la ilaha illalloh deb de musulmon odam hech qachon tushkunlikka tushmaydi Alloh albatta yordam beradi faqat bandalar bunga loyiq bo'lishligi kerak tushkunlikka yomon gumonga tushmaslik kerak ayrim odamlar alloh taoloning nusratidan yordamidan noumid bo'ladida tushkunlikka tushib qoladi billah. Man yansurahu akhirah. kim gumon qilsa olloh menga dunyoda ham oxiratda ham yordam bermaydi deb kim shunaqa deb gumon qilsa olloh haqida yomon gumon qilguvchilar ya'ni yordam bermaydi deb gumon qiluvchilar ularning ustiga halokat balosi tushguvchidir ishonmayapsanmi nusratiga baloni kutavur banda baloni kutavur banda Yani ko'ringlar birodarlar o'zimizni hayotimizni kallamizda qanaqa tushunchalar qalbimizda qanaqa g'amlar nima deb yuribmiz moshina olib volsam uy solib olsam uylanib olsam qizimni chiqarib o'g'limni uyla olsam shu dunyoni tushunchasi bilan yuribmizmi dunyodi g'ami bilan endi bizga kelsini allohni nusrati bizdan iymon va amal duo uyog ollohni qo'lida biz musulmonlar hozirda mana shunday bir mushkullada turibmizki holatimiz judayam qiyin dushman har tarafda kuchli quvvatli har sohada balad. lekin robbimiz aytyapti vkufrga qarshi kurashda suslashmangiz va g'amgir bo'lmangiz agar haqiqiy iymon egalari bo'lsangizlar sizlar ustun bo'lguchidirsizlar agar haqiqiy mo'min bo'lsanglar sizlarn g'alaba qilasizlar deyapti alloh subhanahu va taolo alloni nusrati madadi yordamiga loyiq bo'lishligi uchun odamlar ollohga qaytishi kerak şey ollohga qaytmagunimizcha ke birodarlar bizga nusrat kelmaydi uhud va hunayn kunidagi darslar ikkalasida ham musulmonlar o'zlari xatoga yo'l qo'ydi uhudda sulukiyati fe'lida xatoga yo'l qo'ldi mag'lub bo'ldi hunaynda e'tiqodida ishonchida xatoga yo'l qo'ydi mag'lub bo'ldi oralarida garchi rasululloh sollallohu alayhi vasallam tirik turgan bo'lsalar ha ollohni nusrati ularga kelmadi ya amanu yansurkum. ey iymon keltirganlar agar sizlar ollohga yordam bersangizlar olloh sizlarga ham yordam berur bismillahi rohmanir